Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun 28ni remontini boshladik. Zapchastlarni olib keldik mana. Masalan, rossiyskiy. Yangi val olib keldik. Mana bu nimalar bilan. Valimiz Xitoy 1.200.000 so'mga tushdi. Mana yuvibdilar nimalarni. Yangi valni. Yangi shatun olib keldik bunga. Yana nima zapchast olib keldik. Mana buradan yangi nabor qilib keldik. Mana bu o'zini eski vali uzilgani. To'rtinchi nimadan ketgan do'stlar mana. Mana zapchastlarni olib keldik. Bir million 200 ga nimani olgan bo'lsa, bir 2 millionlarga zapchast olib keldik, ha, sto. Bu yog'i morgdan ham narsa olib keldik. 2 millionlarga zapchast olib keldik do'stlar. Mana bu uchun ham modas qochgan ekan. Ne olib keldik. Shunaqa gap do'stlar. Hozircha yig'ish boshladik.
Birazdan yapayım. Kubra ne oldu ya? Oldu. Çatıldı. Yok. Tek bir kere. Aç. Yavaş ya. Hadi tek bir kere. Ana shuni atsense ketasizda. Mayklasini atsense qilib, o'sha platoy ishlagan joyga ketasiz, ishlagan joyga, ana shu cho'tga ketasiz. Ammo keyin ana shu kerak, 20 ga tashlab berasiz. YouTube'chilar kanal ochgan. Siz sho'da ishlab turishing. Maqlayman deb. Jamshid akaga ayting, kirgizib beradilar. Bo'lmasa, login parolni kiritib beraman. Teknik? Hiç hangi teknik yaptılar? Kaysını?